Assalomu alaykum Umid Fokus kanalining muxlislari, kuzatuvchilari, barchangizga assalomu alaykum deyman. Bugun sizlar uchun mana 8-mart bayrami yaqin kelyapti. Shu bayramda o'z yaqinlaringizga, onangizga, opangizga, ammangizga, barcha xotin-qizlarga bir kichkinagina fokusimiz bor. Mana shu fokuslarni sizlar ham ko'rsatib, ularni ko'nglini, kayfiyatini ko'tarishingiz mumkin. Marhamat, bugungi fokuslarni tomosha qilamiz va har doimgidek fokus sirlarini sizlar bilan birgalikda o'rganamiz. Qanaqa fokuslarga qiziqasiz? Kommentariyalarga albatta o'z fikringizni yozib qoldiring. Kelasi safargi video roligida siz xohlagan fokuslar bo'lishi mumkin. Ajoyib fokus, to'g'rimi? Bu fokusni ayollarga, qizlarga ko'rsatishingiz mumkin. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, video rolikni kuzatishda davom eting. Bu fokusni siri juda oddiy. Bu yerda qo'l chaqqonligi asosiy vazifani bajaradi. Gulni siz tabiiy guldan foydalanishingizni tavsiya qilaman, chunki tabiiy gul chiroyli chiqadi. Bu yerda men gulni mana bu bilegim, mana bu tirsegimdan bu barmog'imgacha qilib o'lchab olganman. Mana shuncha razmerda bo'ladi. Bu gulni mana bu joyiga o'rta barmog'imni solib, qolgan panjalarim bilan gulni tutib turaman. Mana bunday qilib. Mana bu qismini bu qo'lim orqasiga yashiraman. Va bizga mana bunaqa material. Siz ro'molchadan foydalansangiz ham bo'ladi. Ro'molchani, materialni men to'g'ri tutib ko'rsatganimda gulni material to'sib turibdi. Bu fokusni boshida mana bunday qilib tutib turasiz. Bu yerda mana gul shunchaki material orqasida turibdi. Qara endi. Men materialni yoyib ko'rsatyapman. E'tibor bilan qarang. Mana bu gulni men materialni yoyib ko'rsatganimda mana bu bilek qo'lim orqasiga yashirib olyapman. Mana bu harakatni takrorlayapman. Mana bu harakat. Mana bu harakatni takrorlayapman va bu harakatdan so'ng oxirgi harakat element romanni orqasiga gulni mana bunday qilib qo'yib olasiz. Va romanni mana bunday o'rtasidan tutib bu materialni uchini qo'yib yuborasiz. Gul paydo bo'ladi. Bu fokusni siri shu. Bu fokusni siz ham bajara olasiz. Albatta oynaga qarab trenirovka qilib ko'ring. Sizda ham albatta ushbu fokus o'xshaydi. Fokus siri shu edi. Fokus sizga yoqdimi? Agar yoqqan bo'lsa, bir dona like qo'yaman. Bu fokusni hozir sirini sizga aytaman. Fokus siri qanday? Fokus sirini aytaman, diqqat bilan video rolikni kuzating. Bu fokusni 8-mart bayramiga onajoningizga, opangizga, xolangizga yoki kimga bo'lishidan qat'i nazar ayollarga ko'rsatsangiz, bu fokus albatta yoqadi. Fokus siri juda ham oddiy. Bu yerda maxsus rekvizit yasab olish kerak, mana bunaqa konvert yasab olish kerak. Birinchi trukni men qanday bajardim? Hozir tushuntiraman. Bu konvertni oddiy deladan o'zim kartondan qirqib yasadim. Mana bunday ko'rinishga ega, bu chetlariga plamaster yordamida, marker yordamida chiziqlar chizib qo'ydim. Bu yerda men 2000 so'm pulni fokusni ko'rsatishdan oldim, konvert ichiga solib, buni ustidan mana bunaqa maxsus qirqib yasalgan mana bunaqa qog'ozni, karton qog'ozni bunday qilib orqasida tanga bor. Tanga nimaga? Hozir tushuntiraman. Tanga Soyuz tangasi, og'ir tanga. Mana bu yerda shunday sir yashirilgan, fokusni siri mana bu ochiq joyda bo'ladi. E'tibor bering, mana buni yopsam mana bu kartonlarda bu uchini teng qilyapman va
Mana bu ko'rsatkich va bosh barmog'im bilan bu tomonini mahkam siqib turibman. Tanga og'irligini hisobiga bu qo'limni bo'sh qo'yganimda mana karton qog'oz pastga tushib qolyapti. Natijada 2000 so'm pul ko'rinyapti sizga mana. Bu yondan shunday teng ushi teng qilib tenglashtirib olasiz va mana bu qo'lingiz bilan mahkam tutib ushlaysiz. Bu qo'lingizga olasiz. Bunda ham mahkam ushlab tutishingiz kerak. Orqasini oldini ko'rsatyapman va biroz kartonni silkityapman. Mana silkitish davomida tepaga ko'tarib turib pastga tushirayotganimda bu barmoqlarimni bo'shashtiryapman. Natijada 2000 so'm pul paydo bo'lib qolyapti. Buning ichida esa mana bu hozirgi karton qog'oz bor. Ana endi ikkinchi trukni qanday bajardim? Bu ikkinchi trukni ozgina tayyorgarlik qilib olasiz. Bu yerga men 10000 so'm pulni solyapman. Mana dollar solib paydo qilib bersangiz ham bo'ladi o'z yaqinlaringizga. Ularning kayfiyatini ko'tarishingiz mumkin. 10000 so'm pulni men solib qo'yapman va ikkinchi karton qog'ozga yirtilgan, yirtilib ketgan 2000 so'm pulni mana bunday qilib mulyaj qilib qo'yganman. Mulyaj deydimi? Buni orqasida ham xuddi mana bunga o'xshash tanga bor. Ikkita bundan men ikkita yasab oldim. Buni ko'rinadigan mana bunga solganimda mana. Mana teng, mana uchini teng qilyapman, ikkala uchini. Mana teng turgan paytda sizga mana bu qirqib yopishtirilgan 2000 mulyaj pul va mana bu tepadagi qirqib yopishtirilgan mulyaj pul ko'rinib turibdi. Buni orqasida esa 10000 so'm pul turibdi. Buni ham siri oddiy mana. Bu yerda mahkam tutasiz, buni ichida tanga borligini hisobiga bir silkitasiz va mana bu qo'lingizni yana bir tushuntiraman tushunmaganlar uchun mana. Buni tepaga chiqarib olamiz. Teng qilib olamiz, orqasida 10000 so'm pul turibdi. Mana bu ko'rsatkich va bosh barmoq bilan tutib turamiz. Bu qo'limga olayotganimni ham tutyapman, mahkam, bunga olayotganimni ham mahkam. Va tepaga pastga qilayotganimni, tepaga pastga tushayotganda mana bu qo'limni sal bo'shashtirib qo'yaman. O'zi tanga pastga tortib, kartonda olib tushib ketadi va 2000 10000 ga aylangandek bo'lib sizga ko'rinadi. Siz 2000 so'm pulni 100 dollar qilib ko'rsatishingiz mumkin. Mana bu maxsus yasalgan konvert orqali. Buni qanday tayyorlaymiz? Hozir sizga batafsil mana shuni qanday tayyorlash kerakligini ko'rsatib o'taman. Diqqat bilan videorolikni kuzating. Ko'rib turibsiz, oddiy konvert yasaganman. Konvertni mana bu chetlarini flomaster bilan bo'yaganman. Bu nimaga? Mana buni ham bo'yaganman. Sal kirib chiqishi mana maskirovka bo'ladi. Bunisi ham ikkalasini razmeri bir xil. Ikkalasini razmeri bir xil. Mana. Mana bu joyda 2000 so'm pulni qoldiqlari yopishtirilgan. Orqasida esa tanga bor mana. Tangani mana bun bilan yopishtirib olganman. Duxstaronni izolenta deyiladimi, skotch deyiladimi? Ana endi men hozir sizlarga qanday qilib buni yasalishini sizlarga tushuntirib beraman. Diqqat bilan qarang. Mana oddiy dela. Delaga men mana bu chizmasini chizib qo'yganman. Shuni hozir sizga ko'rsataman. Mana. Ana endi buni yuklayapmiz mana. Bir mayarını kırıp olalımız. Bombeyrini yükle yapız. Görüşeceğiz mümkün. Ben. Ben bunu olduğundan eskiz kılıp çizip o gelmem.
Anam diye böyle yaptı. Bana bu tamamla yüklep olan. Anam diye böyle. Böyle şey yaptı. Kendi yurtumuz. Bana bunu seyirse. Bunu içine düşerdim. İçine düşerdim. Bu yönlerini. Bana bu. Dostlarım ni izolenta yordamida yopishtirib olamiz yonlarini. Qirqamiz, mana bu oshiqcha yonidagi qismini ham qirqib tashlaymiz. Bizga bu tomoni kerak emas. Demak, bu yoqqa yopishtirdik. Ana endi bu tomoniga ham yopishtirib olamiz. Mana shundan foydalanishni sizlarga maslahat beraman. Bu yog'ini qirib yubordik. Bu tomonni ham oshiqchasini kesib boramiz. Bu Kanstavarda o'sha kanstilariya mahsulotlaridan magazinidan mana shu narsani sotib olishingiz mumkin. Ana endi ularni shilib olamiz. Buni ustki qismini shilib olsak, mana yopishqoq qismi qolyapti. Mana endi bu tomonini ham shilib olamiz. Mana buniki yopishqoq qismi birga ko'chib chiqyapti ekan. Yaxshilab e'tibor bering mana. Birinchi qismini shilib olsak, yopishqoq qismi bu yerda qolyapti. Shuni biz mana bunday qilib bir-biriga yopishtirib, kleylab olishimiz kerak bo'ladi. Mana bu tomoni ham, bu tomoni ham uzi konvert hosil bo'ldi. Ana endi biz mana bu ikkinchi qog'ozni ham kesib olishimiz kerak, karton. Bunu demek bunu boyab çıkış gerek. Hutta mana bunday qilib bunu boyab çıkış gerek. Boyab çıkıp olasız. Bunu ham mana bunday qilib mana bunday qilib bo'yab chiqasiz. Xuddi hozirgiga o'xshash bo'ldi ikkalasi ham. Ikkalasi. Demak, orqasiga tangani mana bu yordamida mana tangani yopishtirib olgan. Tanga. Bu yerda mana bu bemalol kirib chiqadi. İkincisini ham mana ikkinchisini ham pul 2000 so'm pulni 2000 so'm pulni qirqib yopishtirib qo'yganman. Ikkalasi teng. Bu yerda 10000 turadi. Mana. Bu yerda 10000 turadi, ustida 2000 to'sib turaman. Pastga qilsak 10000 chiqadi. Bu fokus siri edi.